avvalambor <laughs> assalomu alaykum zuhrdun uz kanaliga xush kelibsiz qadrdonlarim sog' salomat asizlar zil qovozlariga bitta zil bor ekan akamiz sotmoqchi ekan ko'rdigizlarchi ma'lumotlarni olamiz. ma'lumotlarni olishdan oldin kalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmang keyingi videoroliklarimizni o'tkazib yormaslik uchun qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yishni unutmang do'stlar <laughs> bitta bitta like bosib ko'raylk <laughs> videoni boshlanishida bitta bitta like bosib qo'ysalaringiz чтобbi videoroligimiz kengroq tarqaladi ko'proq insonlarga yetib boradi do'stlar Ə, zil otis, ə, yox, bir yuz o'ttiz bizda ko'p ma'lumot yo'q boricha berib yuboramiz yilini bizga qoldirmagan ma'lumotda to'rtta yangi xitoy balon deb shunaqa degan rama o'ttiz bir rama butun ishlab turibdi tü moshina moshina samosвал degan metan gazlari mana ko'rinib turibdi tü metan gazlari bor ekan moshinani barcha ma'lumotini to'liq ma'lumotni pastdagi sarlohadagi telefon nomerga egalariga telefon qilib barcha ma'lumotlarni olib kelishib sotib olishlaringiz mumkin do'stlar barcha ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin moshinani narxi o'n ming dollar albatta kami bor barter variantlarini ham o'zlari bilan kelishavelasizlar do'stlar bizdagi bor ma'lumotlar mana shular edi borib ko'rib sotib olmoqchi bo'lganlar uchun andijon baliqchi tumani deb qoldirgan bizga ma'lumotni do'stlar bemalol telefonda gaplashib borib ko'rib sotib olishlaringiz mumkin bizdagi bor ma'lumotlarni sizlarga yetkazdirdik do'stlar agarda sizlarda mana shunaqa sotmoqchi bo'lgan moshinalaringiz yoki biror texnikalaringiz bo'lsa bizlarga bemalol telefon qilib telegramdan yozishlaringiz mumkin videorolik qilib tashlab bersala chiroyli qilib chiqarib berishga harakat qilamiz agarda sizlar bizneslaringiz bo'lsa tadbirkor bo'lsalari yangi tadbirkor bo'lsalar ham reklama qilib berish imkoniyati bor do'stlar xizmatimizdan foydalaning bemalol moshina sotmoqchi bo'lib moshina reklama berayotgan aka ukalarimizdan iltimos qilib qolardik videorolikni качествaliroq chiroyliroq qilib videorolik qilib tashlab bersangiz чтоы prосмотр ko'proq bo'ladi ko'proq insonlar ko'radi mana bunaqa kichkina bo'lib qolsa просто просmotr uh, yaxshi bo'lmaydi va telefon qiluvchilar ham kam bo'lishi mumkin agarda chiroyli qilib каествali qilib vdeorolik tashlab bersangz chiroyli qlib qo'yib beramiz do'stlar sog' bo'lizlar saoat bo'linzlar kanalni qo'llab quvvatlab turgan aka ukalarimzga kattakon rahmat deb keyingi videorolimizda ko'rishguncha sog' bo'ling salomat bo'ling